Bugungi kunda yangi O'zbekistonni dunyoga tanitish ta'lim sifatiga bo'lgan e'tibor tobora ortib bormoqda. Chunki yangi O'zbekistonning yanada taraqqiy topishida soha vakillarining bilim salohiyati va tinimsiz harakatlari ham yaxshi natijalarni qo'lga kiritishga sabab bo'ladi. Buning samarasi o'laroq har bir hudud va tumanda bilim salohiyatli yosh kadrlarni tayyorlash uchun malakali o'qituvchilar dars beradigan o'quv markazlari tashkil etilgan. Shu qatori Beruniy tumanining Xalqlar do'stligi ko'chasida tashkil qilingan Nargiza Aybekovna boshchiligidagi o'quv markazi ham yosh avlodning bilimli va salohiyatli bo'lishiga katta hissa qo'shmoqda. Yoshlarning sifatli ta'lim olishlari uchun ham bu yerda barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Bu yerda har bir fandan tayyorlov kurslari ikki tilda, o'zbek va rus tilida olib boriladi. Ta'lim jarayonlarida o'quvchilarning har biri bilan alohida ishlashilinadi. Markazimizning g'ayrioddiy xususiyati hamma qiyin deb bilgan kimyo biologiya fanlari sodda va oson tilda tushuntiriladi. Bu o'quv markazida o'qituvchi tushuntirgan mavzusi haqida keyingi darslarda kamroq gapirib, o'quvchilarni darsda ko'proq gapirtirishga harakat qiladi. Chunki shundagina o'qituvchi o'quvchilardan o'zi kutgan yaxshigina natijani ola oladi. Misol tariqasida barchamizga ma'lum bolalarni uyda chalg'itadigan narsalar ko'p. Televizor, kompyuter, telefon kabilar dars tayyorlashga xalaqit beradi. Shuning uchun ham ular uylarida kam dars tayyorlashadi. O'quvchilarga dars jarayonida mavzuni 80% bajartirib yuborishga harakat qilamiz. U uyda darsni qilmagan taqdirda ham mavzu bo'yicha 80% bilimga ega bo'ladi. Uyga vazifa sifatida bolalarga ko'p emas, maqsadli uy ishi berishga harakat qilamiz, deydi Nargiza Aybekovna. Nargiza Aybekovna shaxsan o'zlari ham aynan mana shu o'quv markazida kimyo biologiya fanlaridan rus tilida ta'lim beradi. Bugun bu o'quv markazida ta'lim olib, katta marralar qozongan yoshlar ham bor. DTMdan shaxsiy ballim 160.5 ni tashkil qiladi va hozirda Toshkent pediatriya tibbiyot institutida 2-chi kurs talabasiman va shu yili Turkiyaga 50% va Malayziyaga 100% grantlarni qo'lga kiritdim. Xo'sh, bu natijalarga qanday erishdim? Men Beruniy tumanida joylashgan Nargiza Aybekovna o'quv markazida kimyo kurslari bo'yicha tahsil oldim va hozirda Nargiza Aybekovna bilan birga ilmiy ishlarni Yevropa nashriyotlarida chop qilyapmiz. Biz ham Nargiza Aybekovna boshchiligidagi o'quv markazining faoliyatida yanada ulkan zafarlar qozonishiga tilakdoshmiz. Agarda siz ham mana shunday yuqori atmosferada sifatli ta'lim olishni xohlasangiz, biz sizni Beruniy tumanida joylashgan Nargiza Aybekova o'quv markazida kutamiz.